Sizlar bilan men Mashhur Beboli. Sizlar bilan bugungi videoda mana o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yinda men 7028 ta qildim. Men shunaqa. Lekin 17 000 da, 17 000, 7000 deb qo'yibman. 17 000 nechta ham qildim. Ana shuni rekord o'rnatishim kerak. Bolalar. Bu video chiqmaydi, shorts bo'ladi bu, shorts. Bola, aytib qo'yapman yana. Oh, qurt olish kerak ko'proq. Nima gaplar, bolalar? Like va obuna bosdinglarmi? Bosmagan bo'lsanglar, давай tezda uni. Like degan narsa turibdi, yo obuna degan narsa turibdi. Shu bosib qo'ysanglar, sizlarni hech narsa ketmaydi. Bizda harakat, shuncha narsa video, sizlardan bo'lsa oddiy narsa bosib qo'yish. Ozgina vaqt ketadi-yu, bunday qilib qo'ysanglar bo'ldi, 5 minut ham ketmaydi. Давай, bolalar, bosinglar, bo'lmasam уже patikam kuchi tugadi. Xo'p, bolalar, bu o'yinda maqsad tezlashish, yutish va rekord qo'yish. Nimaga? Chunki bu o'yin ham zo'r ekan. Bu o'yinda ham ulanib o'ynasa bo'lar ekan bolalar bilan. Ulangilar kelsa, mana shu o'yinni nomini yozib, ulanish deb yozsanglar, bolalar, ulanish chiqadi. Ana shuni bossanglar и всё, bo'ldi. Chiqadi shu o'yinda ulash qanday odam bilan. Unda odam bilan odam ko'rishmaydi, anaqa bo'ladi. Nima desam bo'ladi? Tanga kim ko'p yig'ish bo'ladi. Buni qaranglar, 1000 yo'q. Yaxshi. Mana patinkam kuchim aytda turibdi, bolalar. Shuncha tangadan quruq qoldim. Bolalar, ko'proq tanga yig'ish maqsad. И rekordni yangilash. Ey, bolalar, voy. Bolalar, video tugadi. Shu yergacha video, hammaga xayr.